biznes boshlash borasida mandan ko'pchilik so'raydi, nima o'zimni qanaqadir bir katta tadbirkorni bilmayman, ayniqsa biznes trener emasman, u narsa bilan shug'ullanmayman, mani yo'nalishim boshqa. Lekin biznes haqida bitta tavsiya berishim mumkin xolos, boshlash kerak, kutib yuraverasiz, shunaqada shans kutasiz, kimdir sizga pul berishini kutasiz, mablag' kutasiz, то есть kutish jarayoni bilan prinsipiy hayotingiz o'tib ketishi mumkin. Shu narsani tushunishingiz kerak, bu xavfli, sababi hayot tez o'tadi, yoshlik nihoyatda tez o'tib ketadi, hech narsani tushunmay qolasiz. Bu просто majoziy gap emas, bu hayot haqiqati. Shuning uchun tezroq boshlang, albatta o'ylab hamma narsani solishtirib, iloji bo'lsa biznes tushungan o'zingizdan kattaroq insonlardan maslahatlar olib, sal ehtiyotroq bo'lib, sababi kuyib qolishingiz mumkin, bunaqa ehtimoli ham bor. Shuning uchun biznes boshlamoqchi bo'lsangiz shu bronsadan boshlang. Hech yo'q, mana bugun hozir shu savolimdan keyin, ya'ni javobimdan keyin borib turib biror kishidan maslahat oling, hech yo'q. То есть boshlash kerak nimadandir.